Salom, salom do'stlar. Sizlar bilan men Vizir Minecraft. Короче, bugun biz ikki kishi do'st bo'lib Minecraft o'ynaymiz. Qani bo'lmasam, let's go. Boy aka Minecraft. Bugun sizlar bilan ikki kishi bo'lib Minecraft o'ynaymiz. Boy aka mana, короче, biza Boy aka bilan o'ynayapmiz. От души Boy aka bilan o'ynaymiz. Boy aka ham уже narsa qilyapti. Endi siz borib daraxt choping. От души. Men ham daraxt chopishni boshlayman. Qani bo'lmasa ketdik. Albatta, Boy akani kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Описание da bo'ladi kanallari. От души biza. Albatta, video chiqarmaganimga 2 kun, 1 kun bo'ldi. Meni chiqarib kelib ketgani uchun Boy akani chaqirdim. Endi Boy akani ham chaqirish qiyin bo'ldi. Shuning uchun albatta like va подписка bosib qo'ying. To'g'rimi, Boy aka? Komment ham esdan chiqmasin, to'g'rimi? Boy aka. Shu aka mana Boy akam. O'zimni Boy akam, men Vizirjon mana aka, Vizirjon deb chaqiring. Vizir Minecraft g'alati bo'ladi aka. От души endi biza bugun biza Endi biz daraxt chopamiz mana. Siz daraxt chopingda biz Vizir, ha? sen loydan uy qurib tur. Ya, loydan. Nima deyapsiz? Loydan uy quramizmi biz? Biz bo'lmish emasmi? Короче, biza endi shetdan bitta daraxtli uy quramiz, xo'pmi, Boy aka? Mana yasab olamiz. Albatta, bu eskiroq Minecraft, e'tibor bermaysizlar. От души men uyni qurib bo'lganimdan keyin videoni yozsam kerak, u bo'lmasam zerikarli bo'lib qoladi. Kichkina bo'lsa ham uyimiz bitta, to'g'rimi, Boy aka? Boy aka bizga mehnat qilib daraxtlar beryapti. Mana Bitta. biz ham narsa qilyapmiz. Boy akani ham kanalida bu video bo'ladi. Описание da bo'ladi. Kanalini o'tib obuna bo'lib qo'yinglar-da. Boy aka zo'r. Boy aka чёткий, to'g'rimi, Boy aka? Albatta, Vizir Minecraft. Tam yaxshi. Da, endi Hamma yopamiz. Shu Minecraftda bilasan, Boy aka, nimagadir cho'chqalar bosh kiyim kiyib olgan. Ha. Haligidaqa olma sen qizil. Boshqacha. Da, boshqachada nimagadir. O'shanisi yo'qmi? Qaranglar, voy. O'nida cho'chqani qaranglar. Ko'rganlar ko'rdi menimcha-da. Uyimiz hozircha kichkina bo'lganini sabablari bor. Chunki Boy aka aytdi, ixcham qilib qilaver dedi. Chunki katta qilsang ancha vaqt ketib qoladi dedi. To'g'rimi? Olmasdan shapkaga yugurishdilar. Voy Boy aka, короче, menga, короче, chi. Xullas, menga narsa tashlab bering. Nima edi, daraxtcha. Va Boy aka, daraxt tashlamasangiz 3 ta nuqta. Voy, Boy aka, videoga olyapsizmi siz ham? Ha. Qanday, yaxshimisiz? O'zingizdan so'rasa. Tashlaylik. Kechqurungi ovqat yeyman. Ikkita верстак yasadim, если что. He he. Hala o'zimizga kiyim ham yasaymiz верстак dan. Да. Короче, men nimadir yasamoqchi edim. Ha, да. Короче, biza bitta eshik yasamasak bo'lmaydi. Eshiksiz uy nima, aytib qo'ying. Ya, siz yasadingizmi, Boy aka? Ha. Ha, yaxshi. Ikkitalik qilavering. Men nima qilsam bo'larkin? Men ozgina daraxt chopib o'zimga olma, nima edi, toshli narsalar yasayman. Bo'lmasam videoni kesib turamiz, ha, to'g'rimi, Boy aka? Buni o'chiramiz. Boy aka bilan o'zimizga kerakli instrumentlarni yasab oldik. Men Boy aka fikr turgan deb qamab qo'yganman. Ну да, hazil uchun, Boy aka, noto'g'ri tushunmang. Boy aka, sizga narsalar yasashingiz uchun 10 ta narsa bor. Tosh sandiqqa solib qo'yaman albatta. Mana oling. Oling. Oldingizmi? Ha. Minecraft баг bo'lib qolib, siz olganingiz ko'rinmay 10 ta o'zimda qoldi nimagadir. Xo'p. Qorong'i tushibdi-ku. Да, endi biza shu yerda yashab qolamizmi, bilmadim. Да. Короче, bolalar, men факел yasayman deb manaqalardan ikkita yasab qo'ydim. Короче, bolalar, shu qism yetadi deb o'ylayman. To'g'ri, kam bo'lib qoldi menimcha. Bugun bizga yetadi, Boy aka, to'g'rimi? Ha. Uylarni qurib oldik-ku. Да. Bo'lmasam, hammalarga xayr. Xayr do'stlar, sizlar bilan Boy aka bo'ldi. Boy aka bilan men Wizard Minecraft bo'ldim. Boy akani ham kanaliga o'tib Hammaga qo'ydim. xayr. Meni Minecraft YouTube'da kuzatasizlar deb umid qilaman. Hammaga xayr. Video tugadi. Boy aka bo'yni sog' sinadi.